Günah işinin cezası onun ketidan keladigan günahlar bilan bo'ladi. Savob ishning, hayırlı amalinin mukofoti ondan keyin keladigan savob amallar bilan bo'ladi. Buni mashoyihlarimiz bir misol qilib keltirishadi. Bir odam loy ko'chadan ketyapti, ammo loydan o'zini kiyimini himoya qilib quruq joylardan sakrab-sakrab ketyapti loyga botmaslik uchun. Ammo nogahon yiqilib tushdi. Kiyimlar loy bo'ldi. O'rnidan turdi-da endi loy ko'chaning o'rtasidan loylarni kechib ketaverdi. Endi nimani ehtiyot qilaman deyapti o'ziga, chunki loy kiyimim loy bo'ldi dedi. Banda ham gunohlardan saqlanib yuradi. Agar bir marta gunoh qilib qo'ysa, g'aflat bosib, o'sha gunohidan keyin gunoh qilish oson bo'lib qoladi. Loyga botgan odamga o'xshab. Shuning uchun ruhiy tarbiya, nafsiy tarbiya bizni gunohdan parhez qilishga, gunohga aslo qadam qo'ymaslikka buyuradi. Ha, yaxshi amalning mukofoti ketidan yaxshi amallarni qilish bilan bo'ladi. Peshin namozini o'qidingizmi? Ketidan asr namozini o'qisangiz bilingki, Robbul alamin peshin namozingizni qabul qilgani bo'ladi. Bugun biz hozir peshinni o'qidik, alhamdulillah. Robbimiz bizdan bomdod namozimizni qabul qilgan ekan. Agar qabul qilmaganda edi, peshin namozini o'qimay o'tkazib yuborgan bo'lardik.